qish mavsumi bo'lishiga qaramasdan joylarda qishloq xo'jaligi texnikalarini bahorgi dala dehqonchilik yumushlariga hozirlash ariq zovurlarni tozalash ishlari davom etmoqda xususan narpay kanalining narpay tumanidan oqib o'tuvchi qismida tozalash ishlari olib borilmoqda tumanda tashkil etilgan narpay kanalini obodonlashtirish haftaligi doirasida narpay irrigatsiya tizimi havza boshqarmasi tumandagi qishloq xo'jaligi korxonalari fermer xo'jaliklari vakillari mahalla fuqarolari tomonidan hasharlar uyushtirilib kanal qirg'oqlarida obodonlashtirish ishlari olib borildi narpay kanali tumandagi navoiy nomli muqobil mashina traktor parkiga qarashli xo'jalik hududining qariyb besh yarim kilometr masofasidan oqib o'tadi xo'jalik a'zolari kanal atrofini obodonlashtirish bilan birga kanal chetidagi daraxtlarni oqlash xo'jalik ichki ariqlarini tozalash dalaga go'ng chiqarish ishlarini ham olib borishd ittifoq muqobil mashina traktor parkiga qarashli xo'jaliklarning qariyb ikki kilometr qismida ham kanal chetlarini tozalash ishlari olib borildi shu bilan birga e, narpay kanalidagi yirik suv inshootlaridan biri makiyanjar gidrouzelida ham obodonlashtirish ishlari olib borilib inshoot mavsumga shay holatga keltirildi napay tumanida hududdan oqib o'tuvchi o'ttiz uch kilometr <laughs> qismida tozalash ishlari amalga oshirilib yigirma sakkiz kilometr tozalanib obodonlashtirildi shu jumladan o'zimizni mana errigatsiya tizimi boshqarmasiga qarashli suvchilar uyida ham ohaklash kraskalash ishlari amalga oshirilib issiqxonalar tashkil qilindi parrandachilik chorvachilik yo'nalishlari bo'yicha ham yordamchi xo'jaliklar tashkil qildik tozalash obodonlashtirish ishlari narpay irrigatsiya tizimi boshqarmasi tasarrufidagi charxin o'ng irmoq kanalida ham jadal davom etmoqda kanalni tozalash ishlarida maxsus texnikalar xususan narpay maxsus suv pudrat mas'uliyati cheklangan jamiyatiga <Simitation> qarashli ekskavatorlar xizmatidan samarali <Simitation> <Simitation> foydalanilmoqda